Assalomu alaykum Moskvadagi taksi akalarimiz. Bugun juda ham bir katta turnirga bizni taklif qilishgan edi. Rahim Qul akamiz assalomu alaykum. Tinchlikmi aka? Sog'liqlar yaxshimi aka? Charchamayapsiz. Rahmat. Kattalar orasida hozir futbolni turnir bo'lyapti. Bu yerda ko'rib turgan bo'lsanglar 50 yoshli kattalari, bu yerda bo'lsa 45 dan o'tgan akalarimiz futbol bo'lyapti ekan bu yerda va Qirg'izistonda Jeti Jeti oblusidan komandalar bor ekan. O'sh, Talas, Jalolobod hamma oblusdan turnir ketyapti aka. Siz uyushtirgansiz bu yerdan. Qanday bizda kattalar bu yerda futbol o'ynab turishibdi. Yoshlarga qanaqa savet berasiz? Qaq biz shu yoshlarni shunaqa qilib o'yinlarga chaqirsak bo'ladi, telefondan tashqari. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli yerdoshlarim. Bugun Moskva jergesinde yapılan quvonchli saltanatli kun bo'lib o'tiradi. Moskva jergesindagi ulug' muğunlar arasındagi futbol turniri o'tadi. 2025-yilning başından başlap Qirg'izistonning Jeti oblusi har bir kvartalda shunday turnir o'tkazib kelatamiz. Bugun Jalolobod oblusining gezegi, bugun Jeti oblusidan shunday O'sh shahridan 16 komanda 45+, 50+ komandalar gelip katışıp oturadi. Эми бүтөн жерде улуу муундардагы спортко жакындап, спорт менен машыгып, жумуш менен эле боло бербей, ден соолугун чыңоо максатында бул турнирди ынтымакка, биримдикке чакыруу иретинде уюштурганбыз. Мына бүгүн буюрса жакшы күн болуп отурат. Бүгүн жума күнү, шамба күнү. Шамба күнү, жуманын эртеси күнү ушундай жакшы иш-чара өтүп атат. Ошол менен бирге мына биздин иш-чарабызга кол сунуп, жардам берип, MMG Group мекемесине терең ыраазычылык билдиребиз. Бул орозо айынын алдында болуп отурат. Бул улуу муундардын, аксакалдардын батасы, каалоо тилектери бүт баары ошолор кабыл болсун. Майрамыңыздар кут болсун, келе жаткан орозобуздар кабыл болсун. İnşallah. Rahmat sizga kattakon bizga taklif qilganingiz uchun. MMG taksoparki doim shunaqa sportlarga tarafdor. Esda yana bo'lib qolsa chaqiraverasizlar, biz xursandmiz, sizlar xizmatlaringizdan. Katta rahmat. Bundan keyinda shunday o'yinlar bo'lsa, biz sizlarga albatta qayrilamiz. Albatta sizlar bilan birgalikda ishlayga biz tayyormiz. Katta rahmat. Rahmat, sog' bo'ling.